Assalomu alaykum. Mamlakatimizda haqiqat, taraqqiyot va birdamlik demokratik partiyasini tuzish uchun mana harakatlarni olib boryapmiz. Tez orada inshaalloh xudo xohlasa amaliy ishlarga o'tamiz va xalqimiz bevosita siyosiy faolligini namoyon etib mana shu amaliy ishlarni natijador bo'lib erishishimizga shijoat bilan jonbozligini ko'rsatadi deb qat'iy ishonamiz. Men shu munosabat bilan ikki masala haqida qisqa to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchidan, har xil nomlar bilan yoki harakatlar bilan ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat etayaptiki, qandaydir partiyalar tuzish uchun o'sha mablag' yig'ish ishlarimi, mana shunday ishlarga xalqqa da'vat etib murojaat etayotgan shaxslar bo'layapti. Biz xalqimizga qarata shunday deb aytamizki, o'tgan 1.5 yilga yaqin vaqtdan buyon harakat qilib kelyapmiz. Biz biror bir kishidan bir so'm pul so'ramaganmiz, olmaganmiz. Bundan keyin ham biz partiya tuzish ishlarimizni o'zimiz, barcha moliyaviy masalalarni o'zimiz hal etamiz. Hech kimdan bir so'm pul olmaymiz. Shuning uchun bizning qandaydir bir siyosiy partiyalar tuzish harakatida mablag' yig'ish deb umumiy tarzda bir aytayotgan bo'lsa, ular bizdan emas. Mana shuni aytib qo'yamiz. Agar bizning biror bir xalqimizga murojaatimiz bo'lsa, xalqimizni biror bir masalada qo'llab-quvvatlashiga zarurat paydo bo'lsa, shu lozim deb hisoblasak, bevosita o'zimiz murojaat etamiz. Agar bizni nomimizdan yoki mavhum shaklda aytsa, ular bizdan emas. Bunaqa kuchlarga biz aslo qo'llab-quvvatlamaymiz. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala shundaki, mana bu ijtimoiy tarmoqlarda onda-sonda eshitib qolamanki, domlalarning atrofida hech kim qolmadi. Birinchidan, bizning safimiz nihoyatda kengaydi. Maslahatda shayx deb bir-birimiz bilan qo'ng'iroqlashib yig'ilishdik. Men aminman, ertaga kamida 100 nafar bizdan xafa bo'ladi. Nega bizni chaqirmadilar endi? Kamida. Ha, endi albatta mana safdoshlarimizni, ham fikrlarimizni uzr so'rab qo'yamiz. Hammani taklif etmaganimizga bu shunday taklif etadigan o'rni bo'ladi. Tez kunlarda biz hamma mana safdoshlarimizni aksariyatini taklif etamiz. Bevosita amaliy ishlarga kirishamiz va bu amaliy ishlarimizni jamoatchilikka, xalqimizga e'lon qilamiz. Yana bitta masalaki, domlalarning atrofida deydi qariyalar, nafaqaxo'rlar, hatto shunday dar yozadiki, yalang oyoqlar deydi. Na, mana shunaqa deydi. Mana shunday shaxslarga mayli, o'zi shaxs emas ular. Kimsalar? Men aytib qo'yayki, bu yerda o'tirganlarning hammasi ma'lumoti jihatidan olgich bo'lsak, oliy ma'lumot. Agar tafakkur jihatidan olgich bo'lsak, keng tafakkur. Agar farosat jihatidan olgich bo'lsak, yuksak turuvchi parasatli insonlar. Agar uning qalbi, jasorati, mardligi jihatidan aytgich bo'lsak, shu mamlakatdagi millionlardan o'z jasorati bilan ustun turuvchi shaxslar bular. Bu o'tirgan shaxslar shu mamlakat uchun, xalq uchun, avlodlari uchun, kelgusi avlodlari uchun jonini ham maydonga tikayotgan insonlar bo'ladi. Og'zi bilan ish qiladigan kimsalarning 1000 nafarin qo'shilganda ham bunaqa insonlarning bittasini ishini takrorlay olmaysan. Shuni bilib qo'yinglar.
Ve bu ikinci meseleydi. Üç. Ve nihayet biz mene şu memleketimizde hakikat, terakkiyat ve birdemlik demokratik partiyasını tüzüş bu işe ameli işe kirişimizi tez günlerde halkımızga ictimai tarmoqlar orqali hatta jahon ommaviy axborot vositalari orqali ma'lum etamiz ve xalqimiz nihoyatda o'zining siyosiy faolligini, jasurligini, qo'rqmasligini namoyon etib xalqimiz bilan birgalikda tez kunlarda mana shu haqiqat taraqqiyot va birdamlik demokratik partiyasini barcha o'sha ta'sis hujjatlari va bizga bog'liq dasturlar, ustav hammasi deyarli tayyor. Lekin mana xalqimizga bog'liq bo'lgan jihatlar. Xalqimiz 10 chondan ortig'i bilan qo'llab-quvvatlaydi degan qat'iy fikrdamiz. Qani onaxon nima deysiz siz? Bu gaplarga qo'shilgan holda Xudo xolasa xalqimiz kutib turibdi mana shu harakatimizni. Oldingi safar endi ta'zir, taqiblar, tushunmovchiliklar, qo'rquvlar sababli imzolarimiz yetmadi, lekin mana o'zingiz bir chiqishingizda aytganingizdek 10 mingta imzo bo'lgan bo'lsa, qolganiniku endi hammasi ham qo'yishgan. Men ishonaman ularga, mana masalan 20 mingdan oshib ketdi. Qancha undan oshiq, qancha bizlar bilmagan nimalar bo'ldi. Lekin haqiqiy qolgani 10 mingta bo'ladigan bo'lsa, 10 mingtasi bittadan beribdigan, yana qo'shimcha berganda 20 mingta bo'ladi. Men ishonaman. Xudo xolasa xalqimiz qo'llashiga, oldingidek qo'rquvlar ketganligiga, bizlar qaroqchi emasligimizga, ta'ziqlariga taqib, ta'ziqni quvvatganlar boshqa. Va'dani berib so'zda turmaganlar boshqa. Ana shularni hammasini ko'rib bilib turishibdi Xudo xolasa. Hammasini fahmi farosati yetib turibdi. Bu safar masalan aql ishlatib, fahmi farosat ishlatib, qo'rquvlarni ketkizib, haqiqatdan ham mana shu xalqparvar, haqiqatparvar mana shu tizimni olamasha adolatli bir jamiyatni tuzish uchun kurashga chiqqan shu partiyamiz a'zolarini Xudo xolasa qo'llaydi deb o'ylayman. Qo'llashadi, bundan umidvorman. Rahmat. Mahbuban, bir hafta oldin juda katta maqola o'qidim onaxon haqida. Onaxonni 90-chi yillaridagi vaziraygan berdi va deb jasoratini dunyoda yozib chiqishyapti. Ayrim mana ijtimoiy tarmoqlarda aytishadiki, domlalarni atrofidagi bular mana shunaqa. Ha, hech kim tanimaydigan, mana bunaqa dedi yigit. Bu ijtimoiy tarmoqda aytayotganlar mening atrofimdagi har biri o'zining hayot falsafasi, o'zining hayotda bosib o'tgan yo'li, shu millatning ravnoqi deb jonini tikib intilishi bo'yicha betakror har bir akademik. Ha? Voh, mana shuni men mana sizning misolingizda, qiyofangizda eslatib qo'yishni joiz deb topdim. Qani bu Bisoraxon, sizdagi jasoratni mana xalqimiz, elimiz ko'rib kelyapti. Qani? Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston xalqi. Mana biza haqiqat, taraqqiyot, birdamlik partiyasini tuzmoqchimiz. Endi shu partiyaga sizlar imzo berishlaringizni so'raymiz. Bu partiyaning maqsadi kelgusida farzandlarimizni, nevaralarimizni, evara-chevaralarimizni yaxshi hayot kechirishi. Bu partiyaning maqsadi. Shuning uchun biz xalqimizdan iltimos qilib so'raymiz. Shu partiyaning ochilgandan keyin bizga a'zo bo'luvchilarning saflari ko'payishini so'rab qolamiz. Va bizga
imzolar berib bizani qo'llab-quvvatlashinglarni so'rab qolamiz. Agar mash O'zbekistonni kamida 200 yil xalqi yaxshi yashaydi deb menga kimdir garantiya beradigan bo'lsa, mana mash shu jonimni men O'zbekiston xalqi uchun beraman. Yaxshi. Endi sunnat aka ya aytishadiki, domlalarning atrofidagilar ya'ni tashqi kiyimiga, ko'rinishiga qarab ataylab qilishadi. Baraka topkirlar. Bu insonlar qora kostyum, oq ko'ylak, galstukda emas, bu to'g'ri. Bu onaxon, opaxon singillarimiz. Mabo. Kostyum yubkada emas, bu haqiqat. Lekin bu onaxon, opaxonlar, bu birodarlar qalbi oppoq. Qalbida bütün barcha bezaklar. U bezaklar shu xalqni O'zbekistondagi 35 million aholini ko'karishini istaydi. Peshonasiga oftob tegishini istaydi. Har kuni shodon tabassumda yurishini istaydi. Farzand nabiralarini quvnoq, kam bekami kus hayotda yashashini istaydi. Shuning uchun bizni ijtimoiy tarmoqlarda aytayotgan edik, ko'rinishimiz kamtaronaligi haqiqat. Chunki biz elning ichidagi odamlarmiz. Shu elni bo'lishini xohlaymiz. Shu elning tarkibida bo'lishini xohlaymiz. Bizning tug'ilgan makonimiz ham, boradigan so'nggi toprakka boradigan ham makonimiz shu yer. Biz shu el bilan birga bo'lib, shu el bilan birgalikda ko'karishini xohlaymiz. Elning bu o'tirganlarning biror birtasi yoki bizning atrofimizdagi ming nafardan kam emas. Agar ularni hammasini o'rni keladi, ming nafar bo'lsa ming nafar yig'ilib olib fikrimizni bayon etamiz. Shunday ekan, mana bu, mana men bir o'rni keldi qoldi, javob berib ketayapman ayrim savollarga. Qani Abdurasuljon, marhamat. Bitta maqol. Kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni degan bitta maqol bor. Vaqt keladi, ko'tarib uramiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Haqiqat, taraqqiyot, birdamlik demokratik partiyasini tashxis ishlarini olib boryapmiz hozirgi kunda. Maqsad partiyani tuzish. Va albatta tuzamiz. Ana xalqimiz uyg'onyapti. Safimiz kengayib boryapti kundan kunga. Maqsad shu xalqimizni ertangi kunga hayotini yaxshilash. Ertangi kunga hayotini yaxshilash. Hammani haq huquqi teng bo'lish kerak. Qonunli ishlash kerak, korrupsiya bartaraf qilinish kerak. Hammani hiqildog'iga kelib bo'ldi, qo'pol qilib aytganda. Shunga sizlardan so'rab qolardik, partiyani qo'llab-quvvatlashinglarni. Partiyamiz to'xtab qolgani yo'q, o'zini tashkiliy ishlarini olib boryapti. Hamma birga shuni inobatga olib aytamanki, ertangi kunimiz yaxshi bo'lishi uchun birdamlikda harakat qilmasak bo'lmaydi. O'sha gap, oqibatli bo'laylik bir-birimizga. Azgina bo'lsa ham demokratiyaga 20 qadam qo'yaylik, ko'rasizlar qanaqa o'zgarishlar bo'lishini. 20 qadam qo'yaylik demokratiyaga. Bizda mutlaqo hech narsa ishlamayapti. 20 qadam qo'ysak, qonunlar ham o'z-o'zidan ishlab ketadi. Borayotgan o'sha idoralar hokimiyat vakillarimiz sizlarni eshitishi boshlaydi, chunki demokratiya ishlayotgandan dalolat bu. Demokratiya bor joyda qonun ishlaydi. Busiz hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi, iloji yo'q. Shunga sizlarni chorlab qolamiz, shu partiyaga ovoz berishingizga, qo'llab-quvvatlashingizga, haq huquqingizni bilinglar, qo'rqmanglar. Hech qanaqangi ta'ziqlarga qo'rqib yoki bir bekinib olish hojati yo'q. Qonun o'zi ko'rsatib qo'yibdi. Qonunni olib o'qinglar, konstitutsiyada hammamizning haq huquqimiz teng, haq huquqlimiz.
Kim qaysi partiyaga ovoz berishi mumkin o'z xohishi bilan. Shunga mana o'qib chiqib, tanishib, kim kelib bezovta qilgan taqdirda ham shu konstitutsiyaning 34-moddasini ko'rsatsanglar bo'ladi. Bemalol. Chunki bu qonunni biz o'ylab topganimiz yo'q. Hukumat o'zi buni belgilab qo'ygan. Ko'rsatib qo'yilibdi qonunda. Shunga qo'rqmasdan haq-huquqingizni talab qilinglar. Chunki kema borgan sari cho'kib boryapti. Cho'kib boryapti. Ertaga keyin uni dengiz tubidan ko'tarib hech qanaqangi bir kuch ko'tarib olib chiqa olmaydi yuqoriga. Cho'kib bo'lgandan keyin kech bo'ladi. Sizlardan iltimos, ertangi farzandlarimiz, kelajak navaralar, avlodlarimiz uchun bir chiroyli bir jamiyatni yarataylik. 30 yil ichida men hech qanaqa o'zgarishni ko'rganim yo'q, ochiqyapti. Hech qanaqa o'zgarishni men ko'rganim yo'q. Yesiz bu 30 yil o'tdi. Choray asrdan o'tib ketib bo'ldik. Ertaga yaxshi bo'lar, o'zgarish ko'rmaymiz. Shunga mana shu partiyani ochib xalqi manfaati uchun ishlaydi. Xalqi manfaati uchun hech kimga betta lavozim kerak emas. To'ppa to'g'ri. Hech qanaqa lavozim uchun intilayotgani yo'q hech kim. Yo mablag' uchun, yo bir lavozim, yo bir nima uchun hech narsa kerak emas. Faqat haqiqat bo'lish kerak. Haqiqat. Demokratiya haqiqat. Qonunlar ishlasin. Kim qayerga borib murojaat qilsa eshitsin shu murojaatini yechimini top berishligi kerak tepada o'tirgan mutasaddilar. Mana hech kimni ko'rmayapmanki, mani ishimni xalqqa beryapti deganini. Eshitmayapman shu kungacha. Qayerga qaramang, hamma nolayapti. Bu yoqqa yugurtiradi, bu eshikka yugurtiradi, eshikma eshik ovoray sarson odamlar. Shunga mana partiyani qo'llab-quvvatlanglar. Birdamlik, birga bo'laylik, birdamlik bo'lib, birdamlik bilan shu partiyani agarda qo'llab-quvvatlab tussak, hamma niyatlarimiz ro'yobga chiqadi. Ertangi kunimiz juda ham bir yaxshi bo'ladi inshaalloh. Amin. Avvalo Xudo, biz to'g'ri yo'lda ketyapmiz. Ketayotgan yo'limiz noqonuniy emas. Hammasi qonun doirasida, qonundan chetlashmagan holda. To'g'ri. Biz qonunga qarama-qarshi yurmaymiz. Qonun qatta bo'lsa biz o'sha yerdamiz. Yashay. Salomat bo'linglar. Aziz vatandoshlar, biz mana shu partiyani sanoqli kunlarda butun xalqimiz bilan birgalikda amaliy ishga kirishni e'lon qilamiz. Bu haqiqat taraqqiyot va birdamlik demokratik partiyasini tuzishimiz shart va albatta tuzamiz inshaalloh. Shuning uchun joylarda faollar xalqimiz oilada dasturxon boshida, to'y marosimlarda, mahallalarda shu partiyani atrofida bu partiyaning fikri, g'oyasi, mamlakatimizning ertangi istiqbolini haqidagi dasturlari bo'yicha uzluksiz suhbatlarni olib borish kerak va kengaytirish kerak. Xalqimiz siyosiy faollashish kerak. Ayniqsa yoshlar siyosiy faollashish kerak va birgalikda bir el, bir xalq, bir millat bo'lib shu partiyaga millionlab imzoni to'plab rasman ro'yxatdan o'tib siyosiy minbarga ega bo'lib, bu siyosiy minbar xalqimizning haqiqiy ovozini jarangda barcha tomonga yetkazadigan minbar bo'lishi shart. Mana shu yo'lda hammamizga iloyi parvardigorning, Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Maqsadlarimiz, fikrimiz, niyatimiz, intilishlarimiz hammasini Alloh ko'rib turibdi. Faqat qonunlar doirasida harakat qilyapmiz. O'zi madadkor bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.